Hey, dal. Bu gap hammaga tegishli emas. Bega Life'da bizam aka 50 ming so'm karonadan olib yutqizganman aka. Bega Life'dan aldayotgan haromxo'rlar. 5 ming tashlagan 50 ming, 10 ming tashlagan 100 ming oladi akalar. Nargu dunyoda oldilaringda kalkulyator ham bo'lmaydi. Men ham sudbigoda o'yin o'ynab aldanib qoldim. 20 ming, 30 ming pulini ham sizlar haromlar aldab olyapsizlar. Padariga ming lanat. A nima uchun tashlading? Sen meni videomni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Diqqat, butun Rossiyadan meni kuzatib turgan akokalar, opa-singillar. Mana shu videoni o'tkazib yuborishga shoshilmang. Mana bu video rolikni qilishga men majbur bo'ldim. Begalayevdan aldayotgan haromxo'rlar, sizlar ham meni ko'rib turibsizlar. Ertaga o'lishni o'ylanglar. Bu dunyoda sizlar bizni musofir ko'rgan akokalarimizni qancha bo'lsa ham aldaysizlar. Nargu dunyoda oldilaringda kalkulyator ham bo'lmaydi. Oldilaringda qo'pol qilib aytganda ayoling ham bo'lmaydi. Kerak bo'lsa ota-onang ham bo'lmaydi. Bu dunyoda qilgan ishlaring uchun nargu dunyoda albatta javob berasan. Hozirgi paytda Rossiyada ishlab yurgan akokalarimiz 99% ishlagan joylaridan pullarini ola olmay yuribdi. Pullarini olganlari esa Bega Life'ga, mana shu sizlarga o'xshagan haromxo'rlarga aldanib qolyapti. Siz berib, Madina bo'lib chiqadakilar. 5 ming tashlagan 50 ming, 10 ming tashlagan 100 ming oladi akalar. Tezlashamiz akalar, tezlashamiz. 5 ming 50 ming, 10 ming 950. Assalomu alaykum. Nimaga listga chiqadilar, chiqargandan keyin gapirmaysizlar? 5 ming, 50 ming, 10 ming, 100 ming akalar. Bu uchun aldanib qolyapti. O'zbekistonda 200 dollar, 300 dollar topaman deb mana shu yerga kelib, 70 ming, 80 ming oylik olsa ham patentidan, kvartirasidan orttirib, qo'lidagi bir 20 ming, 30 ming pulini ham sizlar haromlar aldab olyapsizlar. Bizni musofirdan kuzatib turgan akokalar, opa-singillar, mana shu videoni to'lig'ini birinchi kommentariyaga Telegram kanalim silkasini qo'yib qo'yaman. Deyarli har kuni aldanayotgan akokalarimizni bitta-bitta Telegramda siz ko'rishingiz mumkin. Mana shu videoda ham 10-15 ta akamiz aldanib qolgan, hammasini videosini chiqarishga majburman. Nima uchun Navruzbek aldanganlarning videosini chiqaryapsan? Aldaganlarni emas. Men aldaganlarni chiqaryapman. Sizlar qo'llab-quvvatlayapsizlar, like bosib tarqatyapsizlar. Haromxo'rlarning ota-onasigacha videolar yetib boryapti. Lekin bizni musofirda yurgan akokalarimiz baribir ham aldanib qolyapti. Bir naql bor. Borma kuyasan, ini kuyding degan joyi bor. Nima uchun men bu gapni aytayapman? Kecha bitta video chiqardim. Video chiqdi, video ko'p pasmotr oldi, video kerakli joylargacha yetib bordi. Bizni vatandoshlarimiz meni qo'llab-quvvatlayapti. Navruzbek kammi ko'pmi insonni ko'zini ochib qo'ydingiz, deyapti. Lekin bir ukamiz telefon qilib, Navruz aka, men hozir bir haromxo'rga 50 ming tashladim. Kalkulyatordan. A nima uchun tashlading? Sen meni videomni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. 50 mingga 100 ming qilib beraman deyapti. Ey akokalar, ey dal. Bu gap hammaga tegishli emas. Qayerda ko'rgansizlar 50 ming rubl pulni 100 ming qilib oson-oson pul topish yo'lini? Assalomu alaykum. Ahli turpa, hamma yaxshimi? Ustoz o'rman, tarjaman, filaman. Men ham shu bigoda o'yin o'ynab aldanib qoldim. 5 ming rubl talab bersan 50 ming rubl qaytaramiz dedi. 5 ming rubl tashladim. Tashlagan zahotim blokka tiqib tashladi, cho'rniga tiqib tashladi meni. WhatsAppdan ham hamma narsadan, bigodan hamma narsadan cho'rniga tiqib tashladi. Sitora A degan kartaga tayladim. Mana bu chekini ham tayladim. Ismim Nurjonov Bekpolat Nazarovich. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'lingiz yaxshimi? Bu haromlar topilibdi-ku aka. Bega Life'da bizam aka 50 ming so'm koronadan olib yutqizganman aka. U korona mana 2 yilga bilasizmi? 7 oy oldin ko'rganimda 198 ming bo'lib to'xtagandi. O'zim ham Sirdaryodan, yangi yerdanman aka. Lubbo joyda men ko'rishaman o'shalar bilan, lubbo joyda dokazat qilib bera olaman mana shu gapimni. Xohlasangiz mana gruppalarga tarqating aka. Haqiqatdan o'shanga 2 yil oldim men koronadan 50 ming olib o'tkir degan bolani kartasidan. Hozir Hasanov o'tkir chori o'g'lini kartasidan tashaganmiz aka o'shalarga. Mega Life mi o'sha nimada 2 yil oldin 10 ming so'm u o'tkir tashadi, 10 mingni 20 ming qilib qaytardi. Unga men laqqa ishondim, 50 ming tashadim. Aka, bizni kartamiz blokka tushadi. Kechki abeddan keyin tashab beramiz. Abeddan keyin yozsak, bizni chorniga tiqib, qanaqa nomerdan chiqsak, chorniga tiqaverib, vobshe topolmadik ularni, boshqa ham qilolmadik.
Mana oxiri mana topilibdi-ku bu ifloslar. Ota-onasi ko'rsin bularni qandaqa farzand o'stirganini. Padariga ming la'nat undaqa. Assalomu alaykum. Mamirov Salohiddin shu Begolife'da o'ynadik o'yinda. Tashladik bunda, короче, o'zidan o'zi bloklab tashladi-da, qaytib ketib ko'rib bo'lmadi, topib bo'lmadi. Boshqa akkauntdan ham kirdik, boshqa haqiqiy bloklar, ikkita uchta akkaunt. 25 ming rubl tashladim. Sitora A, bilmadim, Sitora A chiqdi. O'sha bankga tashlab yerdim, короче. Cheklarni hamma yo'qi bor. O'sha 25 ming iloji bo'lsa qaytarishni xohlardim, mendan boshqa odamlarni ham. Короче, hammani pulni qaytarsa zo'r bo'ladi. Hammalaringga rahmat. Assalomu alaykum. Hammalar guruhda yaxshimi tirmisizlar? Mana shu men birovga 2000 tayladim, oxirisi 70, 01 70. Ha, 70 01. Biroq Sitora degan dendek chiqadi. 3000 ga tayladim. 3 sentyabr kuni tayladim. Men aldab ketdim, kidat qildim, shishib yo'qoldi. Chorniga topib tayla, boshqa ular ham aloqa qilib bo'lmaydigan qoldi. Zvonqsa telefonni olmaydi, ko'tarmaydi. Söz uchib ketdi shunday qilib. Assalomu alaykum, gruppadagilar, yaxshimisizlar? Biz ham shu 25 ming tashlaganmiz Sitora K ga. O'ralov Muhriddin.